Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotuvga chiqqan uyimiz 420 kvadratli joy chiqdi. Hozir yana bir yandan ko'rsatib o'tamiz. Joyning ko'rinishi birinchi podvalondan boshlaymiz. Hashamatli joy, katta joy qarab yurganlar uchun. Bu voyinkomatning yanı Sadat to'yxona. Bu podval qismi. Hurmatli obunachilar, 3 etajdan plita bilan yapılgan. Bir danam ham karuchuk, yanında yana shunday yana bir katta zal bor, yanında yana bir katta zal bor. O'xsham shunday 3 dana katta zalning yeri bor. Ideallarni yana odam yashasam bo'ladi o'tasi. Bilyard keyifdorlar uchun buzib qo'ysa, bir ajoyib joy ekan. Dokumenti 100% tayyor. Hem yeri pishgan karuchdan yana joyimizning ko'rinishi shipir etib beraman deb turibdilar. Hozir bu yoqlarni ham ko'rsatamiz. Joy dim ulug' tushgan. Xonalar ham keng mo'l. Yana aşağıdan ne joyning bundan ko'rinishi. 4 ugulam kolonnalar bilan uzatilgan ekan, balkonlardan ko'rinib turibdi. 100% pishgan karuchdan. Bu girish zonamiz prixojga. Yan tomonlari yana o'sha bir dalani. Dalandan ko'rib tursa dim keng mo'l. Shu ikki kanatimiz 2 karuchdan ekan. Karuchdan urganlar, shu ikki kanatni bu yine ko'rib turganlaringizdek zal joyi 10 metr bor. Padmaya qatib qo'yibdilar. Panoramli aynalar katta. Bir yine dalanı üstten toş düşünmeyin. Bir de yine bir hatun kızlar için zalcayı kızlardan balan. Panoramli katta aynalar. 3 kavatan plita bilen yapılgan ekan, hurmatli obunachilar. Bir de 3'e 3 yarımlık sanuzeli var. Katta tushgan. İbeden ham podvala qilsa bo'ladi. Berimiz oshxonasi. Oshxonasi ham zo'r tushgan, keng mo'l. Yanımızda bir dana spalnik tushgan. Bir ikinchi etajga chiqiladi o'n. Hozir ikinchi qavatini sizlarga shundan ko'rsataman. Pasani chiqib bo'lsa usti ham to'shni shunday. Yine 3. etajdan görtüsla plita bilan yapılgan. Yine bu 2. etajımız. Yine bu pesimiz 1. podval. Hem yeri 3 etajdan plita bilan yapılgan. Bahasına gəladigan bo'lsak, berini $160,000 deb turibdilar. Gelishib beradigan xudo xolasa shu duruşunda. Korobka holatida joy katta, dimproshniy bizlar uchun qurganlar. Hurmatli obunachilar, shu pastda o'zlarimizning telefon nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefonlashib gelib savdosini qilib olaverasizlar. Shuningdek, ko'chmas mulklaringiz bo'lsa, sotishda, olishda qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Bemalol murojaat qilaveringlar. Instagramda, YouTube'da, Telegramda hammada tarqatib beramiz, reklama xizmatimiz bor. So'nggi roliklarda görüşguncha sog' omon bo'ling.